Assalomu alaykum barchaga. Poytaxtimizning Uchtepa tumanida joylashgan Aqua Partners loyihasi bo'yicha navbatdagi showroom ochilish marosimiga tashrif buyurdik. Reportajimiz mana shu haqida. Partner loyihasi doirasida biz navbatdagi 40-chi showroom ochilishidamiz hozir. Bizni tomosha qilayotgan Aqua Sex rahbarlariga kim showroom ochish niyati bo'ladigan bo'lsa, mana shu Aqua Partner loyihamizga taklif etamiz va mana shu loyiha davomida kompaniya bilan hamkorlikda biz sizlarga showroom ochishda amaliy yordam beramiz. Biz juda xursandmiz shuni ochilganidan. Aqua kompaniyasi bizni bilamiz, juda innovatsion kompaniya. Har yili iloji boricha yangilik chiqarishga harakat qiladi. Shu yangiliklarni xalqqa ko'rsatish uchun mana shu showroom ochildi. Kompaniyamiz nomidan sizni ofitsialiy hamkorligimiz to'g'risidagi maxsus sertifikat tabriklayman. Showroomga keldik, uyga o'zimizga rom qarashga. Bunaqa ko'p turlari borligini men ham bilmagan edim. Bu yerga kelib ko'rdim. Ancha o'sish bor, progress bor bu sferada. Qolganlar ham kelib, bemalol xohlagan paytida kelib ko'rib, o'ziga ma'qulini tanlab qo'ydirsa bo'ladi.